va qishloq xo'jaligi mahsulotlari bilan ta'minlashda issiqxona xo'jaliklarining o'rni katta. Davlatimiz rahbarining issiqxona xo'jaliklari faoliyati samaradorligini oshirish yuzasidan qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori esa ushbu tarmoqdagi tadbirkorlar uchun imkoniyatlarni yanada kengaytiryapti. Mavzuni Samarqand viloyatidan tayyorlangan lavha bilan davom ettiramiz. Samarqand viloyatida bugungi kunda 1133 gektar maydonda issiqxonalar tashkil qilingan bo'lib, ularning 441 gektari yirik issiqxona xo'jaliklari sanaladi. 70 gektar issiqxonalarda gidroponika usulida mahsulot yetishtirilayotgan bo'lsa, qolgan 371 gektar maydonda oddiy usulda dehqonchilik qilib kelinmoqda. 198 gektar, 81 ta issiqxonamiz, yirik issiqxonamiz gaz orqali isitish tizimi yo'lga qo'yilgan. 189 gektar issiqxonalarimiz esa muqobil isitish tizimidan foydalanib isitib kelinadi. 2022 yil yakuniga qadar viloyatimizda 17 gektar maydonlarga yangi zamonaviy issiqxonalarni barpo etish rejalashtirganmiz. Siz tasvirda ko'rib turgan issiqxona Oqdaryo tumanining Po'lat Darxon mahallasida faoliyat ko'rsatadi. Ushbu issiqxona 2 gektar toshloq va tashlandiq yer maydoni o'rnida tadbirkorlarning sa'y-harakati bilan Koreya texnologiyasi asosida barpo etilgan edi. Ayni paytda issiqxonada pomidor, bodring va bulg'or qalampiri yetishtirilmoqda. 498 ming dollarlik imtiyozli kredit evaziga ish boshlagan issiqxonada 20 ga yaqin ish o'rinlari yaratildi. Muhtaram yurt boshimizga mana shu issiqxonachilarni qiynayotgan masalalar yetib borganidan keyin qarorlar chiqdi. Xursand bo'lganim, 7 yil, 5 yilga olingan kreditlarni 14 yilga cho'zish masalasi qo'yilgan u yerda. Keyin 3 yildan to 5 yilgacha cho'zaytirish masalasi qo'yildi. Imtiyozli darajada qarorda biz issiqxonachilarga ba'zan to'lov bo'lmagan qila olmagan paytimizda gaz ta'minoti tomonidan bu penyalar urilardi. Men shu qarorni o'qib shunday xursand bo'ldimki, 1-oktyabrdan 1-aprelgacha penya hisoblanmaydigan bo'ldi. Bu juda katta sharoit. Mana shu sharoitdan foydalanib, faqat endi o'sha xalqimizni meva sabzavotga bo'lgan ehtiyojini qondirish uchun bizlar kecha kunduz mehnat qilishimiz kerak. Viloyat hokimligi tashabbusi bilan viloyatdagi issiqxona xo'jaligi faoliyati bilan shug'ullanuvchi tadbirkorlar, tijorat banklari, xorijiy kompaniyalar vakillari hamda xizmat ko'rsatuvchi korxonalar mutaxassislari uchun o'tkazilgan ko'rgazmali seminarda mazkur qarorning mohiyati, ahamiyati haqida batafsil ma'lumot berildi. 6 yil oldin Irondan keldim, O'zbekistonda. Iron tajribamizni olib keldim. Ishimiz agro maslahat. Biz agronom. Parnikchilarga, fermerlarga yordam beradi. Hosil ko'paytiradi, rasxodini kamaytiradi. Issiqxonamiz 3 gektar pomidor ekdim, 2 gektar ro'zbi pomidor, 1 gektar qizil pomidor, 1 gektarim ko'chatxona qildik. Eng yangi qaror ki prezident chiqqan, haqiqatan katta yordam fermerlarga bo'ladi. Muxtasar aytganda, issiqxonalar faoliyatini rivojlantirishga qaratilayotgan ushbu hujjat va u asosida tadbirkor fermerlarga berilayotgan imtiyoz va yengilliklar issiqxona xo'jaliklari faoliyatini yanada kengayishiga, mahsulot ishlab chiqarish va eksport hajmini ortishiga, eng muhimi bozorlarimiz to'kinligini ta'minlashga xizmat qiladi. Yashil makon